Dünyada 7,5 milyard odam bor va har birimiz noyobmiz. Lekin shunday odamlar borki, ular boshqalardan ajralib turadilar. Ular g'ayrioddiy ko'rinishda noodatiy xatti-harakatlarni amalga oshiradilar. Jamiyatning boshqa a'zolari ularni tushunmaydilar. Shuning uchun bugungi videoda bizni ajablantiradigan hayot tarzini tanlagan qahramonlarni yig'dik. Ko'ramiz, qani boshladik. Eng kuchli oila, professional powerlifterlar. Nick Best va uning ayoli Kelly o'z hayotlarining ko'p qismini mushaklarini kattaytirishga sarflashgan. Nafaqat o'zlari, balki ularning ikki farzandi ham mashg'ulotlarda qatnashadi. Bu oila kuchli mashqlarni butunlay yangi bosqichga olib chiqa olgan. Bu oilada maxsus jadval mavjud. Ularning barchasi mashg'ulotlar uchun haftasiga 240 soatgacha vaqt sarflashadi. Ushbu video tasvirga olinganda Dylan 11 yoshda bo'lgan. U uchun sport mashqlari kunlik odatga aylangan. Mashqlarda qatnashmasa o'zini yomon his qiladi. U yosh bo'lishiga qaramay 68 kilogrammli toshlarni ko'tara oladi. Uning singlisi Jessica esa 45 kilogacha ko'tarishi mumkin. Balkim sizlarga bolalar bunday og'ir sport bilan shug'ullanishi yaxshi emasdek ko'rinar, lekin hamma oila a'zolari bu og'ir sport bilan shug'ullanishni sevadilar. Men onamga o'xshashni xohlayman, chunki u chiroyli va kuchli, deydi Jessica. Qo'llar tepada. Siz bir holatda qancha tura olasiz? Ha, albatta ko'p tura olmaysiz. Bir necha daqiqadan so'ng mushaklaringiz tolishni boshlaydi. Bu og'riqqa olib keladi. Ko'p inson noqulay holatda uxlab qolgan va ertalab turishga qiynalgan. Menimcha ko'pchilik bunday holat bilan tanish. Dunyoda 40 yildan ortiq vaqtdan beri o'z holatini o'zgartirmagan va hali ham tirik bo'lgan odam bor. Tanishing, Sadhu Omar Bukharat, qo'lini ko'tarib yuruvchi odam. 1973-yilga qadar uning ikkala qo'llari ham 100% ishlagan. Aytishlaricha u oddiy hayot kechirgan. Uning ayoli, 3 farzandi va o'rta daromadli ishi bo'lgan. Umuman olganda Sadhu oddiy hind edi. Lekin bir kuni u o'zini dinga bag'ishlashga qaror qildi va Sadhu Hindiston bo'ylab yo'lga chiqdi. Bir necha yil yurgandan so'ng u qasam ichdi va o'ng qo'lini yuqoriga ko'tardi. Shundan beri bir necha 10 yillar davomida biror marta uni tushirmagan. Qo'li butunlay qurib, teri bilan qoplangan suyakka aylangan. Bu o'ralib turgan narsalar esa tirnoqlar. Mana nima bo'ladi ularni vaqtida olib yurmasangiz. Lag'mon suzgich. Pastafarizm deb nomlangan parodiya diniga 2005-yilda fizik Bobbi Henderson tomonidan asos solingan. U dastlab bu din qancha davom etishini, qanchalik uzoqqa borishini bilmagan. Ko'plab mamlakatlarda Macaron Monster'ning cherkov filiallari pastafarizmni rasmiy tan olingan dinga aylantirishga intilishadi. Ba'zan ular haqiqatan ham muvaffaqiyatga erishadilar. Masalan, Yangi Zelandiyada fransuz vakillari o'zlarining urf-odatlariga binoan nikohni nishonlashlari mumkin. Lekin eng qizig'i bosh kiyim. Pastafarizm tarafdorlari boshlariga lag'mon suzgich kiyish kerak deb hisoblaydilar. Har holda ular buni diniy bosh kiyim deb atashadi. Shuning uchun hujjatlar uchun rasmga lag'mon suzgich kiyib tushishlari mumkin. Masalan, politsiyada yon tomonlama rasmni tasavvur qiling va ularni rasman tekshirishi mumkin bo'lgan joylarda. Davlatlar kamdan-kam holatlarda pastafarizmga yo'l qo'yadilar, ammo tarqatuvchilar hanuzgacha AQShdan tortib Belgiyagacha, Belgiyadan tortib Rossiyaga qadar turli mamlakatlarda mavjud. Eski moda romantikasi. Har bir insonning g'alati odatlari bor, lekin sizning g'alati odatlaringiz sevgilingizning g'alati odatlariga mos keladigan bo'lsa, bu qanchalik yoqimli. Gabriel va Sara Seattle shahrida yashaydilar. Ular Viktoriya davrining odamlaridir. Ularning ikkalasi ham oldindan eski zamonga qiziqishgan. Sara va Gabriel bir-biri uchun yaralgan juftlik desak adashmagan bo'lamiz. Avvaliga ular Viktoriya uslubida kiyina boshladilar. Sara muntazam korset kiyib yuradigan bo'ldi va ular 1888-yilda qurilgan uyni sotib olishdi. Esa barcha zamonaviy jihozlarni tarixiy jihozlarga almashtirishdi. Bir necha yillardan beri bu juftlik 19-asr odamlaridek yashashmoqda. Ular haqiqiy eskicha velosipedlarda sayohat qilishadi. Ular juda ko'p o'qishadi. Ular faqat o'sha davrdagi oshpazlarning retseptlariga ko'ra pishirishadi. Gabriel va Sara kerosin va moyli lampalardan foydalanadilar. Ammo ularning uylarida hali ham elektr bor. Ular kamdan-kam hollarda elektr bilan yoritishadi. Chunki bu Viktoriya davrida keng tarqalmagan edi.
Odatdagi elektr pechka o'rniga ularda o'tin yoqadigan pechka bor. Bu oilada kompyuter, mobil telefon va internet yo'q. Afsuski, Gabriel va Sara ushbu videoni ko'ra olmaydilar. Katta chaqaloqlar. Ular bolalikdan ketkisi kelmaydi. Hatto katta insonlar ham o'zlarini bolalardek ko'rsatishni yaxshi ko'radilar. Bilasizlarmi, ular hattoki bolalar tagliklarini ishlatishadi. Maxsus joylarda yotishadi. Bolalar idishidan ichishadi. Umuman olganda ular o'zlarini kecha tug'ilgan chaqaloqlardek tutadilar. Menimcha bu juda arzon hobbi. Azizlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr.